Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin, yana qarayki bugun sizlarning xonadoningizda mehmonimiz Jiz biz intimoqda. Va bugun bizning mehmonimiz ajoyib xushovoz san'atkor xonanda, xalqimiz e'zozidagi inson, shuning bilan birgalikda sportchi, qo'li ishidan oshpaz Umidjon Isoqov, xush kelibsiz. Assalomu alaykum Farhodjon, assalomu alaykum muxlislar. Umidjon, aynan bugun muxlislarda xushnud aylamoqlik uchun oshqozonlarni desak ham bo'lmaydi. Qaysi salatni tayyorlab bermoqchisiz? Men shu yoz ifori degan salatni tayyorlab bermoqchiman. Yoz ifori. Aynan yoz fasliga ham hech qancha kun qolmadi boshlanadi. Aynan mana shu salat sizlar uchun juda ham foyda olib kelishi mumkin. Demak, Umidjon do'stam, bu salatni tayyorlash uchun qaysi masalliqlardan foydalanamiz? Pomidor, badri, kalbasa, tuxum, qaynatilgan salatni list, keyin bu ajoga, keyin kukuruz. Dumbul, demak, yaproqchalar, tuxum, kalbasa va ko'katlar, pomidor va bizning sabzimiz ham bor, kerak bo'ladi. Aynan ishni qaysi masalliqdan boshlaysiz, Umidjon? Biz pomidordan boshlaymiz. Marhamat. Bu qanday salat bularkin, yoz ifori? Bu Umidjon hech men ko'rmaganman, lekin eshitganman, haqiqatan ham kuchli mutaxassis o'z ishini deb, oshpaz deb. Bu pomidorni bilasizmi? Har xil rayonlarda har xil sheva bilan nomlashar ekan. Patiljon, pomidori, pomidor. Bizda ko'pincha pomidor deyishadi. Siz nima deb ataysiz ko'proq? Pomidor deb aytamiz. Pomidor. Bu yoz ifori deb ta'kidlab o'tdingiz bu salatni. Siz ko'p iste'mol qilib turasizmi bu aynan bu salatni siz uyda? Nimaga deganda, bu bahor faslidan yoz fasliga o'tish paytida havoda kislorod yetishmaydi odamga. Odamga kislorod yetishmaganda sababidan bu odamlarga og'ir ovqat hazm bo'lmaydi. O'tmaydi, organizm o'tkazmaydi. Bularni yeyishdan maqsad bu organizm ishlashiga yaxshi, qon aylanishini yaxshilaydi. Ham bularda katta kalsiylar bo'ladi. Pomidorda, badringda, tuxumda va ko'katlarda iste'mol qilish kerak. Shuning uchun yoz kunlarida shunday yengil salatlarni yeb turish kerak. Demak, kalsiy bor tarkibida. Kalsiy juda ham yaxshi. Aynan oila davrasida yoki biror bir do'stlar bilan o'tirganda ko'proq taomni demak siz pishirar ekansiz, siz tayyorlar ekansizlar. Ha. Qo'ldan kelganicha do'stlar bilan o'tirganda men shu narsaga o'zim qiziqaman, ovqat qilishga. Yoqtirgan taomingiz qaysi taom sizni? Men to'g'risini aytsam, yoqtirgan taomim osh. Osh, oshni tayyorini yaxshi ko'rasizmi yoki o'zingiz qilganini yaxshi ko'rasizmi? O'zim qo'lim bilan tayyorlaganni yaxshi ko'raman, yoqtiraman. Judayam so'z. Salatlardanchi? Salatlardan ko'p. Ya'ni qaysi birlarining nomlari? Yevropeskiy salatlarni yaxshi ko'raman, mana shu pomidor, badring, mana qa svejiy narsalar bilan tayyorlangan narsa salatlarni yaxshi ko'raman. Barakalla. Biz aziz tomoshabin Umidjonni nafaqat xonanda sifatida yaxshi taniymiz, ham sportchi, grek rim kurash bo'yicha jahon chempioni. To'g'rimi? Aynan keling mana shu yutuqlaringiz haqida. Bu sport turiga qanday qiziqish paydo bo'lgan sizda? Men bu sport turiga kirib kelishimga sabab avvalo otam bo'ladi. Otam bizni shu sport turiga qiziqtirib, sportga yetalagan bizni otam bo'ladi. Shu otam orqali biz 2000-yil yildan boshlab sportga kirishganman. 2000-yil 15 yildan beri. Yaxshi, va ilk mana shu jahon chempionini qayerda olgansiz mana shu medalni, unvonni? Turkiyada. Nechta mamlakatlar qatnashgan? 12 ta. 12 ta mamlakatni ichida birlikni qo'yib ketgansiz. Biz bayroqlarni ko'targansiz. Hissiyotlar qanday bo'lgan mana shu g'olibiyatni qo'yib ketganda? Hayajon bo'ladi albatta. Hammada ko'zingga yosh keladi. Qirg'iziston shu tug'ilib o'sgan yeringni, gimini yayrab tursa, bayrog'i ko'tarilib tursa, albatta hammaga ham ko'z yosh keladi. Ko'z yosh kelganda bir qandaydir
sog'inch, ko'z yosh keladi shu narsalarda tezroq shu yurtimga olib borsam degan o'ylar keladi. Sog'inasan, ko'zingga sog'inch yoshlari keladi. Ota-onangni sog'inasan shu paytda. Mijon yana qolaversa mijon yana bir oshpazlik. Oshpazlik sirlarigacha qanday qiziqish uyg'ongan? 40 yilchiga 40 hunar oz deganlarida-ga bizi bu oshpazchilikka sababchi bizi tog'amiz bor, Mamajonov Abdug'ani degan tog'amiz bor. Kuchli polvon o'zi. Shu tog'amiz orqali shu narsalarni ko'rib o'rganganmiz shu tog'amizdan. Bizi otamiz va biz shu narsalarni tog'amizdan o'rganganmiz. Tog'amiz orqali qiziqish bo'lib qilgan narsasiga qarab o'rganganmiz. Necha xil taomlarni tayyorlashni bilasiz o'zimizning milliy taomlardan va Yevropa taomlaridan? Men Yevropa ovqatlariga ko'proq ko'ngil buraman. Nimaga deganda, Yevropa ovqatlari yengil bo'ladi. Yengil bo'lgan uchun shu ashinga ko'ngil qo'yganman. Ashin uchun yevropeyskiy ovqatlarni o'zim yoqtiraman. Nomlari shu qanday Yevropa aynan Umidjon Saqovni yaxshi ko'rgan taomini. Dappanji. Shu ovqatini yaxshi ko'raman. Xonani sifatida ham sizni yaxshi taniymiz. Negadir Umidjon Saqov so'nggi paytda ijod qilmay qo'ydi. Sababini bilmadik. Nima uchun? Yo'q. Biz har doim ijoddamiz. Ijod to'xtamaydi. Shu muxlislarimiz uchun hozir yangi nimalar ishlab, hozir tayyorlayapmiz. Alloh buyursa, muxlislarimiz uchun taqdim etamiz u narsalarni. Aynan, so'zni oldin ta'kidlab o'tdingiz, ijoddan hali bendim, charchaganim yo'q, ijoddaman ham deb. Keling, hozirda muxlislaringizni bizni Oyna Jahon orqali tomosha qilayotgan tinglovchilar, tomoshabinlar uchun bir qo'shiqlaringizni jonli tarzda ijro qilib bersangiz. Sormaysiz ahvolim nega, nimalarni boshga soldim, ey do'stlarim birdaniga ikki qizni sevib qoldim. Sormaysiz ahvolim nega, nimalarni boshga soldim, ey do'stlarim birdaniga ikki qizni sevib qoldim. Osmon bo'lmas ikki oylik, nahot tilim ikki joylik. Osmon bo'lmas ikki oylik, nahot tilim ikki joylik. Bir-biridan chiroyli bir-biridan chiroyli ikki qizni sevib qoldim. Sevib qoldim ikki qizni sevib qoldim. Ey do'stlarim birdaniga ikki qizni sevib qoldim. Sevib qoldim ikki qizni sevib qoldim. Voy do'stlarim birdaniga ikki qizni sevib qoldim. Mana aziz tomoshabin, Umidjon Saqov tomonidan ijro etilgan ikki qizni sevib qoldim taronasini tinglaringiz. Umidjon, nima uchun bu qo'shiqni ijro qildi? Men ham hayronman bu savolga, albatta javob izlaymiz. Nima uchun ikki qizni sevib qoldingiz? Bu nimaga deganda, o'zimni hayotimdan aytsam, misol o'zimni hayotidan, o'zimni hayotimdan yaralgan tarona. Misol bir qizni sevganman, unga yetisha olmay qolganman. Keyin uylangandan keyin ayolimni sevganman. Shuning uchun shu odam birinchi muhabbati ham bo'lar ekan, ikkinchisi ham bo'lar ekan. Ha, bu so'zlarni bejiz aytmagan shoirlar, ko'nglimda bir yor, qo'ynimda bir yor. Yana bitta bo'lsa, unga ham joy bor. Xullas, ajoyib tarona, rahmat. Endi salatga to'xtalamiz, savol-javob o'rtasida. Nima, qo'shiq kerak bo'ladimi sizga? Lekin birdaniga deb ta'kidlab o'tgansiz-da siz she'ringizda, mana shu she'rlarda, qo'shiqda birdaniga. Yo'q, birdaniga deganda siz o'ylamay, ikkitasini bir marta sevganlik. Yo'q, unday emas. Endi shu so'zlar to'g'ri kelsin deb turib, biz ashta deb qo'yganmiz. Ularga shunday yozilgan. Mana shu qo'shiqni so'zni yozgan shoirda shoirga shikoyat bor. Birdaniga bo'lish kerak emas. Boshqacha qilib o'zgartirsa ham bo'ladi-ku, to'g'rimi? Bo'ladi. Barabariga ham bo'lmaydi. Biz shu shashildik, elga tezroq yetkizaylik degan o'yda shu narsalarga erisha olmay qoldik. Kamchilik bo'ladi, to'g'ri. Har bir odamda o'ziga yarasha kamchiliklari bo'ladi. O'ziga bilinmaydi, tashqaridagi odamlar aytish kerak.
Aha, demek biz aytdik, omma ichida aytdik biz to'g'risini aytsak. Ya, umidjonga tush kerak emasmi? Kerak. Mana tuz. Haqiqatan bir o'zgacha salatlarni tayyorlab beryapti Umidjon Zaqov. Tuzni me'yorda iste'mol qilasizmi yoki siz me'yordan ko'proq iste'mol qilasizmi? Bu tuzni odam me'yorida iste'mol qilish kerak. Me'yordan oshib ketsa bu saqrli diabet degan kasallikka olib keladi. Tuz odamni organizmiga suyaklarning orasiga to'planib qoladi tuz. Shuning uchun odam o'zini me'yoridan oshirmas kerak. Ha, endi mana tuzni men me'yorda iste'mol qilaman. Bunga qadar men me'yordan ko'proq iste'mol qilardim umidjon. Va yaqin kunlarda men YouTube lardan ko'rdim, to'g'risini aytsam umidjon Isakov shaxsan tishlari bilan jib mashinasini sudrayotganini. Aynan bu rostdan umidjon Isakovmi yoki umidjon Isakovga o'xshash chehrami? Yo'q, to'g'ri. Men 2010 yildan beri shu polvonlik o'yinlariga qiziqqanman. Ustozim Alijon Hojimatov va uni bolalari Lochimbek Hojimatov do'stimiz bo'lari shular bilan yurib shu narsalarni o'rganganman. Va aziz tomoshabin, mana shu Umidjon Isakovni hozirda siz ham tomosha qilishingiz mumkin mahoratlar bilan. Aynan tishlari bilan jip mashinasini tortayotganini. Hech qanday kuch kuchsiz, qo'lsiz yoki boshini yordamisiz, ular tishlar yordamida tomosha qiling va siz ham shohida bo'ling. Mana aziz tomoshabin, siz ham shohida bo'ldingiz Umidjon Isakovni mahoratlarini. Va sizga dumbulcha kerakmi yoki emas? Kerak emas, buni bir chiga olib qo'ysak ham bo'ladi. Hozirda ko'katni qo'shasiz. Negadir bugun hayajonlanyapti Umidjon Isakov menga o'xshab. E'tibor bersangiz, aziz tomoshabin, Umidjon Isakov barcha masalliqlarni to'rt burchak shaklida turadi. Hamda yog'on shaklida turganingiz. Bundan avval Ilhom Ahmad ham yog'on to'g'rab bergan edi. Aynan masalliqlarni. Endi nima qilish kerak Umidjon? Buni aralashtiramiz. Men aralashtirayman. Siz qolgan ishlarni qilib tursangiz. Men aralashtirishni juda ham yaxshi ko'raman, to'g'risini aytsam. Va mana shu ikkita pomidor, tuxumcha nima uchun kerak? Sabzi nima uchun kerak? Karabcha yaproqlar nima uchun kerak? Bu bundan hozir atirgul chiqaramiz. Nohotki eksklyuziv yangilik, san'atkorlar hozirda san'atkor Umidjon Isakov pomidordan atirgul yasar ekan. Bu atirgulni kimga berasiz? Bu atirgul sizlarga qoladi esdalik. Bu biz esdalik uchun albatta biz qadrlaymiz shunday insonlarni. Nohotki Umidjon Isakov bizga esdalik uchun, bu esdalik uchun qolmaydi, bu qorinda ichida qoladi deb umid qilaman men. To'g'risini aytsam, qorinda ichida qoladi. Haqiqatan mehr berib mana shunday gul shakllariga keltirishadi. Qanchadan men aynan mana shu qobiliyatni ham bu ham bir san'atda kimdan o'rgangansiz? Men aytdim, shu tog'amdan o'rganganmiz hunarlarni, gul yasashni ham. Sizga biror-bir idish kerakmi? Ha. Bezagani. Bezagani kerak. Mana. Umidjon do'stim. Aynan so'nggi video haqida to'xtalib o'tsak, yana Umidjon bu mahorat haqida suhbat ketayotganda, lekin tish ba'zi nozik bo'ladi. Aynan bu qobiliyatga qanday erishdingiz siz? Bu qobiliyatga albatta har bir narsaga mashaqqat bilan erishasan. Odam hech qachon osonlik bilan yetishib bo'lmaydi. Qancha mashaqqatlar bo'ldi? Kim ustozingiz kim? Ustozingizni ta'kidlab o'tdingiz oldinda. Qanday bunga erishdingiz bu yutuqqa? Bu yutuqlarga shu do'stlarim orqali, shu ustozimni bergan mehrlari tufayli shu narsalarga erishdim. Bir sir asrori bormi? Bu tish sinib ketmaydimi deb qo'rqmaysiz hammi? Endi odam har bir narsaga qodir bo'ladi. Avvalo kuchni Alloh beradi. Shu Allohdan so'rab, nimani qilsang, Xudoim beradi. Mana shu tarayqani hozir tishingiz bilan ko'tara olasizmi? Yo'q, bu kichkinaliklar. Kattaroq nima bor ekan bizni ko'targan? Meni ko'tara olasizmi? Tish bilanmi? Aha. Marhamat. Men yotishim kerak, to'g'ri buning uchun. Kiyimlar yo'ladida. Xo'p, men yotmayman. Aziz tomoshabin, Umidjon Isakovning san'at asarini tomosha qilyapsiz. Haqiqatan atirgul juda ham o'xshadi.
Birgina atirgul yetadi. Birgina atirgul yetadi. Badringdan qanday ishlatiladi? Badringdan qanday qilib yurakchalarni chiqaramiz? Nahotki. Badringdan yurakcha chiqata bo'ladi. Bravo, bravo. Bu törtburçaklık yürek yani. Törtburçaklık yürek. Siz ham tomosha qilishingiz mumkin, aziz tomoshabin. Yürek. Mijod Isaqov tomonidan tayyorlangan yürek, yürek. Bunu qayerga qo'ying? Shu yerga qo'yaman. Shu yerga. Aha. Gap so'z bo'lishi mumkin emas, Umidjon. Sabzidan-chi? Sabzidan hozir sizga ko'rsataman, do'stim. Bunga alohida mana shunday gullarni yasash uchun, bezash uchun ajratilgan pichoq kerak. Biz hozir unga yetmay qoldik. Vaqtimiz zich bo'lgan sababli. Va bundan hozir Umidjon Isaqov ruchka tayyorladilar. Bu ruchka emas bu. Bu boychechak. Bu gül ekan bu, aziz tomoshabin. Shunga xayol kelmabdi. Gül, boychechakli. Yani boychechaklar, yana yurakchalar, atirgullar. Mana aziz tomoshabinlar, Umidjon Isoqov tayyorlagan san'at asarini o'qiydi bo'lyapmiz. Mana badringdan yurakchalar, sabzidan boychechak gullari adashmasam va pomidordan esa atirgulni tayyorladi. Lekin hamma san'atkorlar ham bunday qobiliyatga ega emas. Bunday qobiliyat faqat Umidjon Isoqovda. Mana shu tuxumlardan hozir qanday bezakni yasab berasiz? Oq ramashkani chiqarishga harakat qilamiz. Ramashka kuyunga. Marhamat, tomosha qilamiz Umidjon. Hayotda bir qiziq bezak beramiz. Qiziqarli voqealar bo'lib turganmisiz-da? Aynan bir hangomalarni ham ustasiz. Biron bir hangoma anekdot deb qo'yamizmi? Yodga tushyaptimi biron bir hangomalar yo qiziqarli voqealar? Yo'q, hozir to'g'risi hangi ular esdan chiqib qoldi. Chunki ish jarayonida ish qilish kerak Umidjon Isoqov. Va siz Umidjon Isoqov kelgusi rejalaringiz qanday bo'lyapti? Sizning ijodiy rejalaringiz va sport borasidagi rejalaringiz, oshpazlik rejalaringiz. Hozir sport rejasiga kelsak, biz hozir Bishkekda Fizkulturni akademiyaga trenerski fakultetini bitiraman. Alloh buyursa, mashin iyunda. Alloh buyursa, shu Qirg'izistonimizga foydasi tegadigan qilib bir katta bolalarda sog'ligini o'ylaganda maqsadda shu yerda sport zal ochmoqchiman. 7 yashardan 70 yashargacha shug'ullanadigan qilib qilaman degan o'yim bor. Alloh buyursa. Sog'lom turmush tarzini siz ko'proq targ'ibot qilasiz. Haqiqatan biz sizga omad tilaymiz. Va yana qanday ijodiy yangiliklarchi, ijodiy yangiliklar? Ijodiy yangiliklar ko'p. Nima uchun aynan mana shu bu adashmasam ta'mi juda ham achchiq. Shu achchiq bilan yaxshi o'tadi deyman bu narsalar. Bu yerda qarang, badringda ta'mi bor, sabzining ta'mi bor, pomidorning ta'mi bor, hamda tuxumga qo'shilgan achchiq. Haqiqatan ko'rinishi boshqacha bo'lar ekan. Endi keyingi ish vazifamiz asosiy qismiga ham, bezagiga ham yetib keldik. Buni shaxsan Umidjon solib bersalar. Aynan yoz mavsumida tomoshabinlarga qanday oshpaz sifatida qanday salatlarni iste'mol qilishni tavsiya qilgan bo'lardingiz Umidjon? Shu aytdimmi? Mana svejiy sabzavot hozirgi chiqayotgan yangi sabzavotlardan yeyish kerak. Odamlarga vitamin yetish kerak. Oshpazlik borasida o'zingizni bir g'oyangiz asosida bir yangiliklar yaratganmidingiz? Yaratganmisiz? Yo'q. Endi Alloh buyursa harakat qilyapmiz, asta-asta o'rganib. Mana aziz tomoshabin, Umidjon Isoqov tomonidan tayyorlangan yoz ifori deb nomlangan salatimiz tayyor bo'ldi. Haqiqatan ham juda ham go'zal ko'rinishga ega. Bu yerda ta'kidlab o'tganimdek, hattoki ayol tabassumiga ham o'xshar ekan ko'rinishi, tabassum kolleksiya jarayoniga. Umidjon, keling aynan mana shu salatni ushlagan holda bizdan jizbiz arxivimiz uchun bir foto suratga tushib qo'ysak. Mayli. Endi nima qilamiz Umidjon?
osh bo'lsin-a, tatib ko'ramiz. Tatib ko'ring. Qanchalik mahoratga ega ekanligini videoni ko'ramiz. Bilasizmi, biz yigitlar har doim go'shtli joyni juda ham yaxshi ko'ramiz. Men mana shu soatingizda go'shtli joydan tatib keldi. To'g'risini aytsam, juzbi. Aynan, haqiqatan juda ham totli, juda ham mazali yesa bo'ladigan soatni tayyorlab berganingiz uchun minnatdorchilik izhor qilamiz. Imijon, sizlarga ham tavsiya qilamiz aziz tomoshabin, agar bugun siz biz ko'rsatuvni ko'rib, mana shu tafsilni qilishni o'rgangan bo'lsangiz, uy sharoitida tayyorlasangiz ham bo'lar ekan. Bir pasta tayyor bo'lar ekan bu salatimiz. Ijodiy barkamollik o'qishlaringizga, sport yo'nalishidagi ishlaringizga barchasiga omad tilaymiz. Va marhamat muxlislarga tilak istaklar bo'lsa, shu avvalambor tilagim shu intimoq televideniyasi shu boshlovchilariga, kattalariga birinchi o'rinda sog'lik, ishlariga omad, yana ham bundan yuqori peredachalarni chiqarib, ko'rsatuvlarni tayyorlab, shu kuchli bo'lishini xohlayman. Ha, muxlislarimizga kelsak, muxlislarimizga uzoq umr tilayman, sog'salomatlik tilayman. Rahmat do'stim, yo'qam barcha tilaklaringiz ijobat bo'lsin. Aziz tomoshabin, sizlar bilan yana jizbiz dasturida intimoq oynay jahon orqali ko'rishguncha xayrlashib qolamiz. Xayr, o'zingizga ehtiyot qiling. Men sizni po'rdim, siz po'rmasiz. Yo'q, mana shunday bo'ldi mana. Po'r. Mo'rsim bo'pti. O'tadi. Hayajonlandi. Qarangchi, yetasiz. Barakalla. Bravo. Bravo do'stim. Mana probkasi ham ishdan chiqib qoldi kadrda. To'xtatib turing, o'zingiz. Ishlab qolasiz.